Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan zo'xtillosha bugungi do'mi sotiladigan 4 ta sigirimiz bor. Suti ko'p sigirlarga, qiziqqanlarga suti ko'p sigir, 3 boshli deganlarga 3 boshli, shved deganlarga shved sigirlarimiz. Shularni ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video bo'lsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga payshanba sanamiz 1 fevral 2024 yil manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Shu ko'rib turgan nomlarni yana qo'yib ko'rasizlar. 91lik 659 76 86. Har zaman ko'rsatib turamiz. Ko'rmaganlarga oxirida xudo xolasa aniq qilib ko'rsatamiz. Oxirigacha ko'rsatlaring. Nomlarni oxirida ham aniq qilib aytib o'tiladi. Shukrlar kelamondan akamiz. Assalomu alaykum, shukrlar. Assalomu alaykum, kering Zohirjon. Sizni yaxshimisiz aka? Tanjan sog'mi? Charchamasdan, rahmat. Chiroqlar kelibdi. Mollarda. Xohlasa mollarda go'zallar. Ammo tanlayman deganlarga bo'ydorlari ham ikkita tiniqlari bor ekan, 3 boshli bir. 3 boshligi ham bor, keyin shvetda hali qoni tozasi ham. Qoni tozasidan, sog'lig'idan. 20 kunlik bonusi ham. Bonusi ham bor, xohlasa. Bonusi bor deganlarga bonusi ham. Deganlarga ola 3 boshlikni bitta ko'rsatib qo'yaman. Boshda ko'rib qo'yaylik, ha. Video syomkasi bor. Ha, video syomkasini ko'rib qo'yaylik mana. 3 boshli olaman deganlarga. Mana bu bolasi. Ko'ryapti. Bir necha oylik? 3 oyga to'lgan. 3 oyga to'lgan. Egasi ham aytgan. Egasi 4-oyga o'tgan deydi, haqiqatdan 3 oyga to'lib. Ha, 4-oyga qarab ketayotganda, to'g'ri aytdi egasi ham mana. Qaysi birdan boshlaymiz aka? Mashindan boshlayveramiz. Shundan boshlaylik. Xudo xolasa. Aha. Birinchi olov parodidan boshlaylik. Olov parodi ishqibozlariga. Olamiz mana Zohirjon ikkinchi bolasi. Yondagisi. Ha, sutlari ham xudo xolasa hamma yo'g'i zo'ray. Chiroqlar ekan mana. Ha, o'zi ham go'zal. Bolasi xonajon. Bolasi xonajon. Tishlarini ham tekis. Tishini ko'rib qo'yamiz. Keling, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Keling. Yaxshimisiz, Shomirat? To'r kurak. Yoshidan deganlar yoshidan boshlab biz birinchi bo'lib. Ana mollarimizni hammasi yo'q. Kuragi to'r kura, 6-inchilar yoribdi. Otasini endi chiqaryapti. Yosh ekan-a? 8-inchilar bo'z aytish ekan. O'zimizni mestni ham. Xolasa bugungi mollarimiz hammasi yosh. Yosh, ha? Jon, kim hali uyga borsa chiroyiga ham, savlatiga ham hamma yo'g'iga tushaveradigan. Ha, yelin do'r ekan-a buni? Ha, xudo xolasa. Yelin chiroyli. Ular ham hamma yo'g'i do'r. Bolani ham qarang, chiroyliligini. Bolasi xonajon, necha kunlik bo'libdi bolasi? Bolasi 1 haftalik. 1 haftalik. O'g'izlanib o'ziga kelib qolgan-a? Sutlari aniq bo'lib og'izdan ajrab hamma joyiga kelib bo'lgan. Sutlar qo'shilayotgan bo'lsa ajramas yana. Buni kundan kunga qo'shilaveradi. Qo'shilaveradi. Suti nechta beryapti? Suti o'zi egasi 10 tadan oshiqdi deyu biz 8 taga beraveramiz. Sababi hozir olib borib turib sal anu 5-10 kunlik bo'lgandan keyin 10 tadan oshiq beradi. Xolasa qo'shaman, 18 ekan, lekin yo'g'onligi yo'g'on ekan. Xudo xolasa hamma yog'i kelganda o'ziga. Yosh. Yeb ichishi sonoligida mollar ishqasi nuqson yo'q, ha? Bori yo'q. Xudo xolasa nuqson yo'q, ha? Xudo xolasa olib borib turib fermasiga qo'shiladi degan. Hammasini qo'shaveradi. Jonlari sog' hamma yo'g'i yaxshi xudo xolasa. Puli nech pul bu olar chiroqlar? Pulini yaqin aytaman hozir. Aytaverasiz. Bunaqa so'rab. 14,5 million. Kam bu? Kam. Boshqacha bo'ldi. O'zi bilan chiqyapti. Ha, nomalar. Siz zaratning qora ekan, o'zi bilan chiqyapti. 14,5 million Zohidjon dastavkalarini qilib beramiz. 14,5. Dastavkasi oddiy bo'ylab bor-da? Biz aytgan narxlar bozorda ham aytmaydi. Tamam, boshqacha aytdilar haqiqatda. 14,5 kam bor, dastavkasi vodiy bo'ylab kelishilsa, misol uchun O'zbekiston bo'ylab qilib beraveradi, jon dollarlarda, bittaga ham, hammasiga ham. O'zbekiston bo'ylab ham qilib beraveramiz uka. Xudo xolasa, aytyapman, bugun narxlarimiz ham, bo'yi ham yaxshi. Hamma yo'g'i xudo xolasa joyida. Bo'yi ham 1,25 atrofida chiqadi, yelin dollarlik ham yaxshi. Boring, so'raman degandek, bosh pochanga 500 ming tushib berasiz dedim, baribir. Hozir aytsiz. Arzan etsiz. Bizda emas, tayyibiz da. Yo, 500 ming so'm tushiraveramiz, 14 million 300 ming so'm dastavkasini qilaveramiz. 14 deyormaymi? Yo'q, 14 million 300 ming so'mga dastavkasini. Bular kamini kelishlatdi, xohlasa. Yana jichali dastavka qilib kelishtirib beramiz. 14 million 300 ming so'm boshidagi sigirimiz mana olib parodan aytildi. Oq qorasidan axtarganlarga, ammo shaxlarini ham ko'rib turibsizlar, chiroqli mol kelgan. Ko'sta emasmi? Hamma yo'q yarashgan ekan. Ha, mol. Inshaalloh. Aloqaga chiqarasizlar boshda. Sigirlarni yurishtirishlarini ko'ramiz, hammasini sog'ib ham beramiz, ha? Sog'lishlarigacha ko'rasizlar, aloqaga chiqarasizlar, o'tirib olib bemalol tomosha qilib boshlanaverasizlar. Sog' saqlaning. Endi navbat mana ichib olish deganlarga videosini ko'rdinglar. Ha, videosini ko'rdik. Mol haqiqiy sutga zo'r ekan. Sut ko'p ekan? Ha,
egasi 10 tadan oshadi yo'di. Hozir men paqirga sohib yotganim 8 litr zohir. Hozir beryapti 8. Hozir sohibam ko'ramiz. Keyin motor sonligini ham ko'ringlar. Bola sonasini? Ha, bola sonasini mo'l. 18 mol ekan, bo'yi baland, bo'ydor. Bu janob jija etlanib qolsa ham katta ko'rinadi bu to'g'risi. Molni hamma yo'q ekan. Molni bo'yi baland ekan. Yonida bolasi nechinchi bolasi buni? Yonidagi bolasi 2-chi bolasi, qonidagi 3-chi bolasi. Bitta tishini ko'raylik-da. 3-sini tug'adi, tug'sa. Yo 4-ta edi, shunaqa edi-da. 6 ko'ray ekan. Ana 6-sini endi chiqaryotgan, yosh ekan. Buni eng zo'ri Zohidjon mol 40-ning ichida qochaveradi. 40-chi. Bolasi ham 4 oy, 5 oylik-da. 4 oylik. 4 oylik. Yilda bola beradigan. U ham 4 oylikka o'tgan 3 oylikka to'ladi. 3 oydan oshiq qildi xolasi. Egasi aytdi 40-ning ichida qochaveradi. Kimga bersangiz baraka topadigan. Ham suti ham yaxshi 8 ta. Ular endi o'zi yangi tuqqasi. 4 oylik bo'g'oz olib turib 8 ta sut bu hazil ekan bastada. Bo'yi ham baland. Bo'yi ham 1.30 dan plus. Ha, 1.35 chiqaradi. 1.35 atrofi chiqadigan o'xshaydi. Shunaqa 1.35 plus. 1.35 ga plus minus. Mollarimiz xudo xolasa bu safar endi kichkina mol. Bu osha rossiyskilar chachishganga ham o'xshayapti, chiroyliga qarab. Chiroyli. O'zi sababli bular hozir yelimda. Hozir soqqanda yelinlarni ko'rasiz, yelinlari tugab qoladi. Xudo xolasa. O'sha ayarda misol uchun bo'g'ozligi nima videoga emas, ko'rib turib tekshirib olaman deganlarga tekshirib olaveradi. Ha, bemalol tekshirib olaveradi. Uyiga olib borib ham o'zi qildirib olsa ham mayli. Shundan keyin bo'laveradi. O'zi olib borib o'zi qildirib ko'rsatib olsa ham men hech qanday qarshiligim yo'q. Sababi menda hujjat turibdi-da o'zi qilingan. Videosi bor. Omid ham etlanib mol, karobkali mol ekan jonivor, bo'ydor. Yaxshi mol ekan. Bolasi ham xunajin, bolasi enasidan kam bo'lmasa kerak, chiroyli ekan, yana bola. Narxini ham ko'rasiz. Nech pul? Nech pul puli? 15 million 700 ming so'm. 3 boshli. Hozir enasini o'zini 12 yarim 13 ga oladi, Zohidjon. Xudo xolasa, yaxshi. Ha, haqiqiy 12 yarim 13 ga oladi. 3 oylikdan o'tgan bo'g'oz. 4 oylik, 8 oylik. 8 ta suti bor mol qaytdi hozir, Zohidjon. Bular babinni arzon aytsiz, bizda masay tushib berasizda. Endi ashuncha aytib qasiga anlaqa qilmay, bugun narxlarni zo'r qilib aytaman, so'ramaysiz. Oma, yomon bo'lyapti narxlari. Boshqacha bo'lyapti narxlari. Men shunaqa eshitayapman. Yo'q, mana siz bozorda yuribsizda, bozorda 20 million deydi. Bo'pti. 15 million 800 ming so'm deyapman. 800 ming deshaylik. Yo'q, yo'q, unda. Unga bersiz, anasini ham so'rayapman. Zohidjon bunaqa. Bizga dunyo foyda qilmasin. Jichadan qilsin odamlar baraka topsin. Bo'pti, nechta pul? Kam ozroq, kam. 15 yarim million Zohidjon. 350 shuni shuni. Yo'q, yo'q. 1300 ekalasi, 300 ja yarashibdi. 15 yarim million Zohidjon dastavkasini qilib beraman. Kamini kelishlarda? Kamini jicha picha o'zimiz. Xudo xolasa. 15 million 500 ming so'm kam bor. Video sumkasi bor, kuragini ko'rdinglar, 6 kura rasali, yoshi chiroyli yoshda ekan, ko'pchilik axtargan yoshda. Bolasini ham bo'yi bir chiqamikin? Bir chiqadi. Birda atrofida chiqadi. Bolasi ham dadilib bo'pti, bolasi ham enasidan kam bo'lmaydi, oyoq qo'l uzun, chiroyli. Hujjon mana bitta narsani ko'ramiz. Hozir men sizga 15 yarim million narx aytdimmi? 12 yarim, 13 bo'lsa, mana 14 ga oladi. Qishda? Hozir o'zi bunday ajratib sotsangiz 16-17 bo'ladi. Sababi men birovni uydan oldim, menga yengilroq. Uydan chiqqanda bularda dehqon uydan. Kimgadir yengilroq borsin, mazza qilib sog'ib yesin. Eshitdan xursand bo'lsin, kelin topib qolsin. Kelin topib qolish yo'q, xolasa yana ham kelishtirib beriladi. Olib turib xursand bo'lib shu nomlarga aloqa ochishasizlar, qo'ni-qo'shnilarga, tanish-bilishlarga ham tavsiya qilsalaring, xolasa shunaqa sigillar doim bo'ladi. Bu videoda keyinroq ko'rganlarga, misol uchun 1-2 oy, 1-2 yil keyin ko'rganlarga ham bo'ladi shunaqalar ham, xudo xolasa. Xudo xolasa shu nomlar ishlaydi. Xudo xolasa bo'ladi. Endi 3 boshli deysizlarmi, bolasi yangi deysizlarmi, hammasidan bo'ladi. Endi navbat shvetlarga o'tdik. Zohidjon, mana shu shvet qaring. Bu haqiqiy qirg'iz parodi. Qirg'izistondan o'tgan shvet parodalardan. Keyin mana haqiqiy urug' ekan. Urug' qo'ydi. Oyoqlarini ko'ring, o'zini ham ko'ring. Bolasi esirib ketmaydi. Men tomon bo'lmasdan gapirdim. Hop, mana polvon ekan bola. Bolasi kuchli ekan. Bolasi dadil. O'zi meni ko'rsin deyapti-da u. Haqiqiy urug' bo'zi. Bola zo'r ekan. Nechi kunlik bo'ldi bu bo'zo? Bola bugun 8-chi kun zo'r. Oyoq qo'li baquvvat, chiroyli mol. Enasi ham yaxshi mol ekan-da. Enani ham. Enasi ham bo'ydorligi bunaqa. Bo'ydor. 8 kunlik bo'lgan bo'lsa, o'g'iz anjirab olas, o'zi yeb qopti. Sutlari aniq bo'ldi. Bolasi sog' ekan. Novos lekin bolasi. Men bitta gapda. Bolasi urug'ligi uchun men ikkitasini soyibman 4-5 litr. İkitasını bolasiga qo'yib beraman. Sababi kimdir, kimgadir borsa qana qilib hali o'ziga moslab sog'iradi-yu, mo bo'zakka u oldi. Ha, hozir endi. Bu bo'zakni masalan men agar olsam
40 gün 40 gün kimlerdir? Bu varsayız oza 10 milyonluk bo'ladi. İşte kimlerdir 5-6 oy qo'yib boradi. Ha. Mana shunaqa qo'yib boraman deganga yo'qadigan darajada nom bos bo'ladi ekan. Ko'chat kuchli ko'rsatlar sifati zo'r bo'ladi. Mol yoshi ham yosh. 3-chi bolasi. Yoshi 3-chi bolasi. Hamma yo'g'i zo'r. Yondi bolasi 3-chisi. Ha, haqiqiy qozi elim mana shu. 8-inchi ishlarni qarang, endi chiqaryapti. Ha, yetmabdi hali. Yo'q, hali yetgan. Hadek shuni olganim. Ha, hali endi chiqaryapti 8-inchi. Hozir bu tomondagini 7 deb hisoblasang, naradagi 8-inchi yana ham kichinroq. Yosh ekan. Orqadagi karobkani qarang. Karobkasini qarang. Mol tekkiz, bo'ydor ekan janob. Bo'ydor. Ozgina yetlanib qolsa, bu yana ham katta ko'rinadi. Mo'ri hozir sog'amiz, mo'y yelin turibdi Zohirjon. Ha, bo'shab ketam. Hozir mo'ni soqqandan keyin umuman hech narsa qolmaydi. O'z yoshmonlarda unaqa go'sh yelin bo'lmaydi. Haqiqiy qog'oz yelin. Qog'oz yelin bo'ladi. Bo'yi yaxshi, bolasi novoz. O shved Qirg'izistondan o'tgan shved paroda ishqozlar bolasi urug'idan deganlar bolasi haqiqatda zo'r ko'stemasin. Bo'yi buniki ham shu 1.35 ga plus minusda. Ha, 1.35 ga kelaveradi. Ro'zdan shu o'xshayapti. Puli nech pul bunisi endi? Yaqinroq qilib buni ham eshitilichi bir. Buni ham hayron qolaylik, bu ikkitasida hayron qolyapti shekilli ko'pchilik. O'zi hayron qoldi. Pulini Zohirjon 17 million. 17 million so'm kam bor. 19 yo'q, 20 yo'q, 17 million. Aytayapman, bugun xudo xolasa mollarimni narxini arzon. Arzon, ha? 17 million so'm kam bor. Dastlabkasi har bittasida bor, vodiy bo'lib. Aslida dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Kelishasiz. 17 million bolasi urug' Qirg'iz shved. Qirg'iziston shved, ha. 10 ta o'zi 10 tadan oshiq suti bor-u, men ikkitasini sog'ayapman, 5 litr sog'ayapman, Zohirjon. Aha. Yelinlarida, yeb ichida, boshqasida hech qanaqa g'ubori yo'q. Bo'pti, men ham uzoqdan kelmayman, 16 ham desa bo'lar ekan-a? 16 ham deyaveraylik. 500. Mana Zohirjon hammasini ichida 200 mingdan tushib beryapman. Bundan ham 200 ming. Hali aytganim bo'lib qolmasin, Zohirjon. Yo'q, 16 ham deyaveraylik. Yo'q, yo'q. Asha 16 million 800 ming so'm. Zohirjon bozorda 20 million narx aytiladi. Bo'laveradi, arzon qilib berlata, kamini xohlasa yana ham. Mana o'zingiz kelib, hozir o'zingiz hayron qolyapman deyapti. Endi qattiq arzon aytayapman. Hozir ko'p gapirsam, siz tomon bo'laman, shuncha ko'ryaptingizlar, sezayotgan bo'lsa kerak. Bozorda mana shu korpusdagi mana shu urug' bolasi qirg'iz shvedni aytmaydi-da. Bo'laveradi, kamini arzon qilib xohlasa. 800 ming so'm aytmaydi. Mana 16 million 800 ming so'm vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beraman. Keyin birovni uyiga bunday yetalab borsangiz, molni ko'rib turib o'zini ham ko'ynimdi, ravshan bo'ladi. Ha, bu zo'r. Bu mol zo'r ekan, ko'stayman. Ko'rib turib, bunday odam chiroyli. Puliga arzir ekan. Xohlasa YouTube'ga ham, bozorga ham solishtirib olsalaring, hisob bo'lmalariga o'zi tushdi shekilli, xohlasa kamini xohlasa arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar, 16 million 800 ming so'm aytildi. Kamini arzon qilib beriladi. Endi nima 4-chi molimizga, bu ham shved ishqovozlariga. Bu shved toza qonli shved. Shved chiroyligida. Bu mesni shved, ha? Qonini ko'rib turib, qoniga qarab aytsangiz ham bo'laveradi. Tonining yarki. Endi bolasi novoz buni? Bolasi novoz, keyin buni bonusi ham bor, Zohir. Qonida xudo xolasa bonusi bor. 20 kunlik bo'lib qo'yilganiga. Mo bolani ham qarang. Bolasi 1 oyda o'tganda, 1.5 oy bor. 1.5 oylik bor. 1.5 oylik bor. Bolasi 1.5 oylik, o't xashayi yeb qolgan, eng zo'ri. Ha, bergan xashayingiz ham, o'tingiz ham yeb. Yo'rida dadal ekan bolasi ham lekin. Molda keyin o'zi ko'shayapti, o'zi yiyapti. Mol keyin sutga ham boy ekan. Sutni nechta ekan? Sutini egasi 12 ta 13 ta deydi, men 10 taga beraveraman. 10 taga beraveradi. 10 litr sut. 10 taga beraveraman. 10 litr sut shved ishqovozlariga 20 kunmi 25 kun gumoni bor dedingiz buni? 20 kun. 20 kun xohlasa qo'yilgan gumoni. Qo'yilgan. Novosga qo'yilganda? Novosga qo'yildi. Novosga qo'yilgan. Ayi qosh. Novosga qo'yibdi, o'zi hali akani fermasidan olib keldi, haqiqatdan yaxshi mol. Endi 18 kunda mol bildiradi. Ajimas qo'shib qo'ygan bo'lsa. Egasi fermer ham cho'ponlar ekan. Aha. Shuni men aytdim, chiqarganda ko'rasiz dedim. Aha, ko'rishakan? Ha, chiqarganda ko'rasiz dedim, aksi molingizni ko'rib oling deb aytdim. 10 litr sut, yoniy bolasi nechinchi bolasi ekan buni? Bolasi 3-chi bolasi. Bolasi ya, novosda. Novosda. Qonidagi 3-chi bolasimi, yonidagi 2-chi bolasi? Yonidagi 2-chisi. Yuragi ko'rib qo'ying. 6-ta. Yurak 8-inchi yetdi deb turibdi. Uning ishini, uning ishini qara yana, uning yomon yerkani biz. Ha, u yaxshi edi ekan. Bekarga bo'lib qolmas ekan. Yuvoshliklari ham o'ta bir mazza bor. Xolos yaxshi. Yuvoshliklari ag'idan sog'asimi, bag'idan sog'asimi ishi yo'q. Bemalol sog'laveradi. Yuvoshlik hammasini xolos yuvosh. Bunisini pulini ish pul. Buni Zohirjon. Bo'ladi ham qilib, buni ham. Tishini qattiroq chiqarib olsak. 18 million deymiz. 18 million. Kam bor. Kami bor. 18 million kami bor, Zohirjon. 17 dedi? Yo, 17 desa kam bo'lib qoladi. 17 ham deymizmi?
17.5. 17 ham doğru eli. Buni 200.000 tushib. Yo, 17 ham dedi. Oxirgisi. Shuni 17.5 din endi. 200.000 mashinaga tushing endi. 500. Endi kuni, yes kuni. Bo'lsa, bolasi novvosi bo'lsa 10 sutu. Ha, shuni bo'ldi. Bo'ldi 17.5. Endi o'sha 300 mingni 4 ga bo'lib olasiz. 17.5 million Zohidjon vodiy bo'ylab dastakalar qilib beraman. 17.5. Zohidjon mana bunda xolis 100 tonnani ham ko'ring. Shuvet shu chiroyli. Taza shvetni tonini ham ko'ring Zohidjon. Taholasa endi hali ishqovozlar yana ham kelishtirib bellar telefon qilasizlar. Sog'ishlan ko'ramizmi endi? Ha. Oldin bir xato. Yo, yurishtirishni ko'ramiz, adashib qolpa. Yaxshi bo'lib ketadi. Shuni nomlarga ala qo'yib qo'yasizlar. Mana 91lik 659 76 86. Telegram, WhatsApplar bor, yozsanglar, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Endi yurishtirishlarni ko'ramiz sigirlarni hammasini. Keyin savol beramiz. Birinchi bo'lib shu Olaparodadan boshladik yurishtirishni. Yelinlarini ko'rib olsak. Yaxshi-kuni. Muhollasa. Yelinlari, ko'rinishlari yaxshi yurishtirishi ham dadil. Chiroyli ekan, haqiqatda monjanova. Ichkaridan ham, tashqaridan ham chiroyli ko'rinadi. Bolasi ham mana dadilar bolasi ham. Qo'y bolangizni picha yurishini ko'rib qo'ying. Ha, mana jana. Bir haftalik bo'ladi. Bir haftalik. Aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa kelishtirib, uylaringizga 5 kas yetkazib beriladi. Bolasi ham, enasi ham dadil. Arzon qilib beriladi. Tekizligi tekiz, chiroyli chiroyli ekan, chiroy. Endi uch boshli. Uch boshli ishqozlar, uch boshli yurishtirishni ko'rib qo'yamiz. Yurishtirish yaxshi buni ekan. Bolalarni tahmin qildik, mana bolasi ham. Bola yaxshi ekan. Tekizligi tekiz. Nohalar yurishtirishlar yaxshi. Sen qo'lingga yaxshi, ha? Qancha navar? Sakrashni qaranglar. Mazza qilyapti. Xo'sh, qancha navar? Yeganda, yegan. Yemasa bo'ladi, dedi. Yemasa to'g'ri. Yemagan bo'lsa yugurgisi keladi, janob. Deb qo'ymas yana bo'lmasa. Olamda. Yurishtirishlar, ko'rinishlari yaxshi. Bo'ylari ham yaxshi, ash taxmin qilingan ozmoz yab yab bor. Telefon qilib olasizlar, kelishtirib beringlar. Ranglari ham chiroyli ekan, janob. Mashinaqada 130 oshiq o'xshayapti. Uyga borsak, savlati ham zo'rda mo'ldi. Mashinada. Chiroyli ekan. Uch boshli, eng qizig'i xudo xolasa. Olaveradi. Bolasi ham dadil ekan ancha. Qo'yvanish kirib kelishini ko'rib beraylik mashina. Dadil yurishini ko'rib ber. Yaxshi. Bolani ham qarang, o'zi 4 million tepasida, bizda 5 million yaqin. Xolasi yaxshi narsa. Mana endi 3-chi sigirimiz, bolalari novvos shvetdan boshladik. O'g'il bola, o'g'il bolada. Novvos. Hali urug' deydigan bolasi shu. Hayzanda. Bolasi yaxshi ekan dadil ekan. Xolasi yurishtirishlari yana bolaniki yaxshi. Ko'rinishlari yaxshi, chiroyli. Tekizligi ham tekiz. Ha janob, yana chachaq chiqyapti, nima janob? Orqasini qarang, orqasini. Bolalar bir joyda turganiga Zohidjon. Bolalar bir hafta sinardi. Bir joyda turganiga o'ynaysiz. Yugurgisi kelyapti, ya, tashqariga chiqdi. Mana ko'chaga chiqib yugurgisi keldi. Bolasini ko'rib beraylik aniq. Qani? Bolasi haqiqiy urug', mana ko'ring. Bolasi ham qo'li baquvvat, janob. Yaxshigina novvos bo'ladi. Telefon qilasizlar, arzon qilib beriladi. Bo'ydoridan, bolasi novvosidan, bolasi yaxshisidan deganlarga chiroyli ekan. Mana endi 4-chi sigirimiz shvetdi. Shvet to'g'asini ko'rib beraylik, endi olgin. O, yelindi qarang, endi. Yelindi yaxshigina? Bolasi lekin ancha o'tib qilib qo'ygan. O'tib qo'ygan, to'g'risi bolasi ham, menasi ham yurishtirishni ko'rib turibsizlar, chiroyli. Ranglari ham chiroyli. Ustalari ham katta-katta ekan. Bir soat, bir yarim soat, bir ikki soat o'tib ketdi. Shunaqa o'tib qoldi ozgina. Tohlasa sog'lishlarini ko'ramiz endi. Oy, voy, voy. Obod, qarang. Turishini qarang. Zohidjon. Hey. Chiroyli ekan narsa. Bolalarni bolalarni ham. Birovga olib borsangiz hali kasal kusal bo'ladigan narsa. Zohirasi yaxshi, dadil eti boshi baland ekan buniki, tumalaq ekan. Ha, o'zi ham shu ko'chatligi bilinib turibdi.
800 mol bo'ladi bo'ladi. Bu ona toza bo'lgandan keyin bola ham toza bo'ladi. Bolasi ham yaxshi qildi. Zo'r ekan bu yer zo'r. Zo'r, vaqt. O'zingizlarda ham yo'q. Xudo xolasa mollarimiz borgan joyda yoqib ketadigan. Xudo xolasa yoqadigan. Telefon qilib olasizlar, endi savollarni ko'ramiz. Ma'lumotlarni yuritishlar ko'rib oldik. Xudo xolasa yuritishlar zo'r. Beshta to'ralasin ekan. Yuritish yaxshi. Sizlardan savol beraman, shu oxirdagi ko'rsatgan shvetimizdan sog'ishni boshlaymiz, xudo xolasa. Shun. 4-chi sigirimiz shvet. Xudo xolasa sog'ishlarini ko'ramiz endi. Shu nomlarga aloqa qilishlarni bilib ko'rsatib beraylik. 91lik 659 76 86 Telegram, WhatsApplar bor. Yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham, xudo xolasa javob beriladi. Sog'ishni ham boshladik mana. Kapolları kaçı singerken ben. Şuraya gel. Ben ilerini alayım. Ben böyle yaşını yöpteyelim. O ne yapalım galiba? Mahcan onu kalabesine patlık alıp 12 litreli patlık. 12 litreli patlık mı? Sonra törlesin yaşı gene. Törlesin zor. Sütlerin hemen sabiramız törlesin. Hem de kalesi. Başı da az yine gözaltıp ortada uzup duramız. Kegin ahırda sahabol edildi yine gözaltılar. Ay, iki pakar veriyorum bu ise ortada işte, pakarlılmasını yine gösteremez. Şuna kalıp hamasını dahil sağlıklarını görürüz. Sağlıklar yakışı, yuvaşlık zor. Ne olası erkek iki şey yoksa ellemedi. Ya, sigilleri. Ellemedi. Turşu yakışı yine. Görünüşler çoğalık. Zor değil lan videonu yalnız biz yeme yapıyoruz. Ha. Alakayı çıkarsın yine adını uzup duramız. Dedik. Az yine kaldı. Ne yapıyorduk hani zaten ya. Bu yanıda mal kıyı yaptı bunu başa kılıyor işi yok. Yıkama gene yaş ha. Valla sağ olduk bana. Su koyuyoruz yine köpeğimiz. Yaş gene tabi ya. Ben de hal sağolgen süt körü yapsınlar. Az sağolduk şu sütte. Neşlete bir çevirdi. 8 tane. 8 tane atrofida. 8 tane atrofida berdi. Ha. Mana birinchi sigirimizni sog'ib oldik. Endi navbat ikkinchi sigirga. Bolasi urug. Uni ham yedirib. Uni ham sog'ishlar. Shunday qatorga keltiramiz. Ha, bu qancha tez chiqsa shuncha tezroq ali. Xohlasa. Ko'rib, ha? Osha oxirgacha ko'raman deganda tezroq ko'rsatib bersak. Ale, nima ko'rayotganlar ham aytadi-da zo'xta aka. Misol o'zimiz aytadi, tez-tez narigisini ko'rsatavorsa-da deydi. Misolda. Yo'q, narxini aytsa-chi. Narxini aytsa, yo'q, sotsa bu tezroq sog'orsa bu narsa. Kepiroshni ham deysiz. Narxini aytsang-chi, cho'zilmasin deysiz. Deysiz. Sotsa-chi, tishini ko'raylik. Tez-tez. Yaxshida, aniqroq bo'ladi. Mana endi bu sigirni ham sog'ishni boshladik-a. Ozgina maslahat olasiz. Omonga epchilar. Gapga kirar ekanmi? Benim oğlu boyu bananlığı için takar bilen oğlu yerinin de masafası yemen içeri. Kapalı uzak yine. Ritim geç şu oraya atıyor. Diyarmış. Bu sorun tüksün tüksün tüksün. Vay vay vay. O kare. Onu o kare. Vallahi yuvaşlık izi orada yine. Ya bak şimdi. Görünüş yakışırken. Uzaqdan görünüşünü görsünlerinden. Bu sigirde hemen de azgın yüzüp duramız. Sağol edilirken de göstereceğimiz yani. Yani var belki. Yan boşlar duruşu gelin etu var besle. Bunu. Zahdaki. Hadi. Zahdaki bir tane saat değil mi? Pülünü kızı, pülünü kızı yolda mı aldı? Yüge abi organizler bir hatun mıngısını kımasa buldu. Yavaş basın. Molis tipi yaptı. Onlaka iken, munlaka iken. Dizi boğulası da. Hani o moğukarayım. Moğukarayım. Bitti ayol ozu şunu ekirip ozu karab ozu soğuk tüketi uğrattı. Ne oldu sen? Ne oldu zora geldi. Şu numarına gel kaç şurasıyla bunu hemen ortada tutturamız, sabiramız. Dolayısıyla ikinci sigirimiz hem sağ oldu. Lekin bu kağız yelendi hem en kağızlı gibi demek. Ne? Hadi ki. Hakiki. Kağız yelendi. Nişanlı yok şeydir aslında. Lekin sütü berişte doğrusu. Aşağı. İçine yelin bulup. En zor iken. Canım vardı göstermez. Maşallah. Üstü zor verdi. Bu kaymağı diyen köreğinde ozu kaymağı üstünden bilen ötürüp ki on var. Göstermez. Süt koşup koyu gelmiş. Yok yok yok. Ağzı sağladı şu süt lekin. 8 litre. 8 tane etrafı değil mi? Aşık 8 litre. Aşık bu şey mümkün. Yani iyi verip tanışıyor. Uyan mı?
Sağladı gene o qaşqa tərəf tut bu jonu var ki, ən qızığı o haqqat ayaqlara getib bəsləng biz ki aytmaqbız istəgən tuyaq. Ozgina yaxşı bəsləng sifətli olub, yana ham jonavar etlənib, başqaça mal olub çıxar. Lakin şunaqa mal alıb durub fayda qılanlar da bazarda ham görə yapız. Bazar gəlib çıxdırıb bolasan, ancaq dadil görünüb olsa gözü inəsmə bodə qaçıb olsa da xülasə faydası köprə olsa kerak. Xülasə. Yelən zor ekan lakin. Keyin Napoli ham zor ekan. Aşı Qozonlik ham zo'r ekan. Ko'pchilikka xohlasa yoqadigan nasib qilsin. Endi navbat 3 boshlisi. Endi egasi bunaqa o'rgatgan ekan Zohidjon. 3 boshlidan. Ona uni olib keldim. 3 boshligimizni. Endi hozir syomkada aytib ketishimiz kerakda. O'zi shunday ham sodiraveradi. Zohidjon buni hozir arang tashab qo'yladi. Nomiga arangchi baylab qo'yadi. Mana qarang. Mana nomiga baylab qo'ysiz uni. Edilmadimi? Yo'q. Bolasi. Edilmas. Xolasiz mana mana qarang. Bu suda bitta bunday qilib qo'ysiz. Ilmina suda? Ha. Mana bo'ldi endi sog'ilaveradi. Sog'ilaveradi. Iyi deb shuni xohlasa. Qani endi shuni shunaqa sog'ib beramiz, xohlasa. Mana yozing. Litol davoni. Bemalol nima qilyapsan, nima qo'yyapsan? Endi baylamasangiz ham bo'laveradi-yu. Endi baylagan egasi shunaqaga o'rgatib qo'yganda, o'rgatib qo'ygan. Endi shunaqa qilib sog'aman deganlarga, xohlasa mana sizlar bopi. Endi yuvosh moldi baylamasdan tayyor shunaqa moldi baylaydiganlarga tayyorman sizlar uchun. Endi bu halol dumini. Aslida ha. Aslida bu aybdasta bu. Aslida ha aytmas. Shu baylasi tip turadigan mol bo'lsa, prosta mana shunaqa baylab. O'rgatilgan? Ha, o'rgatib qo'yganiga. To'rasini ko'rib qo'yamizmi? Bu birinchisi, oldilari. Ikkita oldi, oldilari. Ikkita orqasi. Orqalari ham ko'rinishi mana. Xolasi bir xilligi yaxshi. Mana uzoqdan ko'rinishini ko'rsalaringiz, mana sovg'a olib, buni ham sovg'a deymi ko'rsatamiz. Ayog'ini baylaganingizda nima qilyapsan demaydi. Yana shunga o'rganib qolgan ekanda. Privichka deyiladi. Shu ham o'ta qo'y, hozir ko'radi. Xolasi yaxshi. Eng qiziq bolasini idirilmas ekan, yaxshi ekan. Idirmaydi. Bolasi yaxshi ekan. Endi bolasida suvda chayqab qo'yib sovuradi. Bari uyib ham ketdi. Bolasi yog'lab qo'yib turib, mana litolni yog'lab turib, o'zlari sovuradi. Sovuradi. Litol bormish qilib. Ha, litol chimana. Qiziqqanlarga xohlasa, doim aloqa qilib turasizlar shu nomerlarga. Hozir uzib turamiz endi. Xohlasa mana bu sigirimizni ham bo'ldik, sog' bo'lay dedik-a. Bu ham yaxshini sibirib qo'ydi omadzi. Napolda qarang uzoqdagi. Yaxshi ekan. Zo'r. Napollar tomchilar. Sog'lishlari to'g'risi shu baylash qilsa hisob ekan. Xohlasa sog'lishlari zo'r ekan. Sutni ham lekin zo'r berib qo'ydi. Endi mana uchala sigirni sutini hozir yonmay turganda ko'rasizlar. Taxmin berib qo'yishadimi hammasi? 8 litr. Mana shu bir xilda turadi, uchalasi ham. 8 litr. Uchalasi mana sog'ib bo'ldik, aloqaga chiqarasizlar, bu sigirimizni ham mana sog'lishlari, napollarini ko'rdik. Endi navbat ola sigir, to'rinchi sigirga sog'amiz shuni. Endi to'rinchi sigirimizni yedirishni boshladik. Yelinlar o'ta yumshadi, mana qarang. Xolasi yumshoq, ha? O'ta yumshoq yelinlar. Napollari zo'r. Yelini ham chiroqli lekin. Endi yetmayapti. Bu mahallada beradi hozir. Aha, shu qayda boring. Xolasi to'rin sigirimizni ham sog'ib, xolasi sog'ib beramiz. Ammo yelindonligi chiroqli. Ha. Hozir sog'amiz. Bu sigirni ham ozgina arg'amcha baylab olamiz, ha? Ha, nomiga ayog'iga ip tashlab olamiz buni. Aha. Ola sigirimizni ham mana shunaqa qilib sog'ib beramiz. Endi ip baylamasangiz ham bo'laveradi, endi yosh mol bu. Aha. Nomiga endi ip tashlab olgan yaxshi. Yaxshi, ha? Baylab tursangiz ol, ha? Napollarini ko'rib qo'ysak. Ko'rasizmi? Toshkentda napollari. Napollari bu. Mol yelin qandaydir yumshoq ekan. Yumshoq ekan, boshcha yumshoq ekan. Bu tomon. Na tomoni ham yaxshimi? Ha, nari tomoni ham zo'r. To'rlasini ko'rib qo'ysak boshla. To'rlasini solish napollari yaxshi ekan. Ko'rinishida xolasa uzoqdan ko'rinishini ko'rsatadi. Yaxshi.
Şuna kadar bana sağladı, alakaya çıkarsınlar. Adınızı tutturamız bunu diyeyim. Şuna bunlara gel, alakaya çıkarsınlar. Telegram, WhatsApp'la bol. Hani törünce sigirimizi yiyem, ola sigirimizi yiyem, bu bolduk. Az yine kaldı. Oldu. Oldu. Şimdi o iyindisi bolası. Bolası yiyorsun ha? Bolası koysa iyi diyor. Bolasının sağlıklarını ben... Neçil etirde boylayasın ben şimdi oğlum. Beşte bol mu? Ya altı demek. Bu neçil etirli? Kaç beşte deriz? Beşte deriz. Altı litirli bu. Altı litirli. Hani sağ olun. Al sizi bunu yiyem, bunu diye körsatıp koysa yağını başlarsın. Toldu mu? Ha. Qancha qol 1 litr qoldi? Kepigini hisobiga keldi. Yo, 1 litr bu. Ha, shunaqa. Bularadi. Xullas olishlari zo'r ekan-a. Napollari. Ha, lekin hozir sog'ilgan sutlarini ko'rib turibsizlar, mana mashatda hammasi hozir sog'ilgan. Menimcha birinchi, ikkinchi desak to'g'ri kelaveradimi? Ha. Birinchi soqqan sutimizmi bu? Ha. Ikkinchisi bu, uchinchisi bu. To'rtinchisi bu. Xullas mana sog'ilishlarini ko'rdik, sutlarini ham ko'rdinglar. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, axtaganlar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rayaptilarga, xudo xolasa shunaqa sigirlar bo'ladi. Telefon qilib olasizlar. Bitta olaman deganga vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Agarda ikkita olaman deganga qaygacha bor? Toshkentgacha. Ko'proq yangi O'zbekiston bo'ylab qilinglar. To'llasini olaman desa. To'llasini olaman desa, Samarqand Qoraqalpoqqa ham beraveramiz. Qilaveradi. Qiziqqanlarga shu nomlarga aloqa qilib qo'yasizlar, xudo xolasa arzon qilib beriladi. 91'lik 659-76-86 Telegram, WhatsApp'la bor. Aloqaga chiqarasizlar. Hammalar. Jon, xudo xolasa mollarimizni mana hamma bor, narxlari ham arzon. Aha. Qimmat bo'lsa, mana mana bu shivet qarang. Bozorda 22 million deydigan 16 million 800 ming so'mdan qo'yib. Xudo xolasa arzon qilib beriladi. Bu qarang, bu bolasi ham, enasi ham gumoni bor. Bonusi bor deganda buni ham 17 million qancha ham deb qo'ydik. Arzon qilib, ha, xudo xolasa. Haqiqiy mana mollarimiz xudo, mana bu uch boshlidi qarang. Bir paqir quyib qo'ydi. Hozir yana suti bor hozir. Hozirgina qolgan bo'lishi mumkin. 1-2 litr yana suti bor. Paqirimiz to'lib, endi solmay qo'yaveraylik dedi. Xudo xolasa mollarni narxi arzon. 5.5 million 3 boshli. 3 boshli ham qiziq. Anaqadan deganlar. Mana ma'lumotlari yetarlicha bo'ldi. Kam ko'sini telefon qilib so'rasizlar. Shunga o'xshagan sig'olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysang, aka-uka qanday shular yordam bo'ladi. Kelaman deganlar, lakasi tashlab beraveradi. Ha, lakasi. Lakasidan tashlab. Endi so'ri kim uyiga qaysi mol borsam deb ko'rib turib, bahri dili ochiladi. Xudo xolasa yoqadigan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringiz chog'langan, Alloh baraka bersin, uylaringizga beshikka yetib borsin deymiz. Hammaga rahmat deb qolamiz. Bemalol shu nomlarga aloqa qilsalaring, kelishtirib arzon qilib beriladi. Sog' bo'linglar. Kattakon rahmat.